hammaga assalomu alaykum. Navbatdagi videomga xush kelibsizlar. Bugun biz oilaviy Best Buy degan magazinga keldik. Yangi telefonlarni va texnika olamidagi so'nggi o'zgarishlarni ko'rish uchun, ya'ni kompyuterlar, har xil qo'l soatlar, shunga o'xshagan. Lekin telefon olmoqchimasman, prosta aylanib keldik va hozir yo'da Ilhom akam Yasmina bilan turibdilar. Imonxon kaleskada uxlab qoldi. Bugun chiroyli qilib prichoskalar qilib chiqdim. Videoga olaman deb afsus uxlab qoldi. No yo'lda videoga oldim. Xullas, bu yerdan sizlarga oz-ozgina lavhalar ko'rsataman, i boshqa magazinga o'tamiz. U yerdan ham sizlarga zo'r narsalar ko'rsataman, xudo xolisa. Bu yerda mana imoshkam alla bolam qilib yotibdilar. Alla bolam deb uxlataman deb buni qaranglar, sochlariga chiroyli qilib zakulkachalar taqdim, uxlab qoldi asalim. Ayoda kimdir it bilan kelgan, itni akillab. Xullas. Qayoshna hamma o'ziga qiziq narsani videoga oladi, ili borib tomosha qiladi. Men buni qaranglar. Qanaqa zo'r. Sonyaniki ekan. Как раз блогерлар uchun esa zo'r, ham rasmga, ham videoga oladi. I bu yerda mana adashmasam mikrofoni ham bor. Zo'r, qaranglar. Mikrofonim ekan shu. Mana men bu yerda ko'rsatib qo'yib, qanaqa qilib videolarga olsa bo'ladi. Ay, necha megapiksel shularni hammasini da, mana как раз vlog kamera deb qo'yibdi, zo'ra, qaranglar. Ay, mana qaranglar, nima ko'rib qoldim, hozir borib qaydayman. It's DJ. Imonaxon hali ham uxlayaptilar. Va biz Imona bilan o'zimiz yolg'iz g'irt amerikanskiy magazinda aylanib yuribmiz. Nomini qaramabman ham kirayotganda shoshib kirdim. Bola uxlayotganda aylanib olay deb. Yasminka bo'lsa adasi bilan mashinada qolishdi. Pokka Imona uxlayotganda ozgina aylanamanmi dedim. No, unaqa jabr zo'r narsalar ham yo'q ekan. Shundoq bo'lsa ham sizlarga hozir bir qator ko'rsataman. Bu yerda mana Adidas brendi bor, Amerikada Adidasni rossiya. Yaxshi ko'rib kiyishadi.
Mana buni qaranglar. Mana shunaqa kletka kiyimlarni rosa yaxshi ko'rib kiyishadi. Armani exchange'ni bu yerda qaranglar, qanaqa chiroyli achkilari bor ekan. Zora narxi qancha ekan? $82 ekan narxi. Mana zinachani qaranglar, qanaqa chiroyli. Sirkon ekan toshlari va toza anaqa kumush atiga $30dan. Bitta mana har xil bor qaranglar. Qizchalik chiroyli ekan, kichkina nezna ekan. Bu yerda mana diamonds deb yozib qo'yibdi, brilliantlar, mashinalarning hammasi brilliant. Narxlari unaqa qimmat emas ekan, qaranglar, $500, $250 har xil. No Amerikada tillalar va brilliantlar juda ham chiroyli yasatiladi, lekin menga nimagadir unchalik yoqmaydi. Жемчуглар бор экан. Ораларизда менга ўхшаб соатларни яхши кўрадиганлар борми? Жуда ҳам яхши кўраман. Афсуски, ҳозир битта ҳам соатим йўқ. Ҳар гал Илҳом акам олиб бераман дедилар, керак эмас деб олдирмайман. Сабаби соат олиш қанақа бир ёмон дейишади. Ўзи ирим қилиш ёмон кўраман, лекин шундай бўлса ҳам қўрқаман. Qo'rqqanim uchun oldirmayman. Yangi yil bezaklari, qaranglar, nimalargina yo'q. Qor boboli ziraklar, qor boboli uzuklar. Sora. Men bu zichani qaranglar. Qor parchasi. Buni qaranglar, qanaqa zo'r organizer ko'rib qoldim. Aynan taqinchoqlar uchun. Zo'ra. Bu yerda mana har xil sumkalar bor ekan. Salom. Qalaysizlar? Zo'rmisizlar? Qaranglar mana bu eshikdan kirishda shundoq joy qo'yilgan, o'tirib bemalol
biron kishi dam olsa bo'ladi xolisa i mana qa aravachalar atalib qo'yilgan. Agar qariyalar bilan kelsangiz, charchab qolsa bemalol aravachaga mindirib, o'zingiz bilan olib yurasiz. Aylantirib zo'r qilingana i spetsialni mana bunaqa aravalar ham bor, ichiga narsalarni. A, Kuxilsaga magazinga kiribman ekan. Mana endi bildim. Oy, qo'lim qadalib qoldi. Aravachadagi yozuvdan i mana mana bu yoqqa ham yozib qo'yibdi. O'shandan bildim. Xullas, shunaqa biz magazindan chiqamiz. Ilhom akam telefon qilib qoldilar. Yasminka yig'layotgan ekan. O'shanga chiqa qolamiz endi. Yo'da mana bunaqa aravachalar ham olsa bo'ladi o'zi bilan, unaqa xaltachalar ham olsa bo'ladi. Xullas, xolaganida aylanadi maza qilib. Magazindan chiqishdi. Bu yerda ham mana bunaqa qaranglar, joylar qilib qo'yilgan. O'tirib bemalol dam olsa yoki erkaklar shopping qilishni yaxshi ko'rmaydi-ku. Erkaklar o'tirsa, ayollar kirib maza qilib bemalol shopping qilib chiqadi. Zora. Xullas, shunaqa sharoitlar qilingan. Stoyankasini qaranglar, qanaqa katta. Ilhom akam u ichkariga mashinani qo'ygandilar, hozir telefon qildilar ayasi. Mashinani magazinga yaqin joyga qo'ydim deb. Endi Ilhom akam topishim kerak. Osmonni qaranglar, qanaqa bulutli. Ilhom akam qayerdan topaman endi. Hozir amallab topaman. Eshikka yaqin joyga to'xtadim dedilar. Okey, telefon qila qolaman ularga. Xullas, mana magazindan chiqdim. Ilhom akam u yerda to'xtab turgan ekanlar. Ana, tillarang mashina. Ularniki haqiqatan eshikka yaqin joyda turgan ekanlar. Men bo'lsa u tarafga ketib qopman. Hozir telefon qilib bilib oldim. Bu yerda mana rosa ko'p magazinlar bor. Boya u ana Best Buy'ga kirib chiqdik. Bu yerda mana yana qanaqa magazinlar bor, lekin ularga kirib o'tirmadik. Adasi Imonani mindirib berasizmi? Hozir sumkamni olay. Voy. Imoshka uyg'ona qo'y endi. Да, ее чоқатмады, озгина чарчады, да, фақат. Прическалар чуроли еді, да, қызымы? Қарелі стоянка қанақа кәатті. Конечно, оны қыз стоянка, да, адашып қолама, ерімі топамасына, ұтсам. Хуллас. Машинамызы кірге ахамен бермелі. Ясминка! Хей!